Assalomu alaykum, assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana bugun Qirg'izistondan qo'chqorlar keldi. Qo'chqor ishqibozlariga mana akalar qo'ydi. Zo'rlari mana. Bemalol ko'raverasizlar. Akalar, bugun hafta kuniga shanba, 8 noyabr 2025 yil. Xudo xohlasa, mana bugun Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'idan o'sha o'zimizni do'stimiz mana Zakirjon qo'ylari, mana video qo'yani keldik. Mana do'stim, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, obunachilar. Charchamayapsizlarmi? Do'stim, qo'chqorlar, dudorlar keldi-da. Xohlasa zot yo'nalishga, go'sht yo'nalishga qo'chqor, udorlar. Toza Qirg'iziston, Beshkek. Akalar, mana quloqlarida baldag'i bor. Toza qo'chqor ishqibozlariga mana dumbalarni qaranglar, mana do'stlar. Dumbalari zo'r. Yuzlari oq. Mana akalar, bemalol ko'rasizlar. Yo'qsa aloqa chiqaverasizlar. Akalar, YouTube'da yangimiz. Qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bittadan laykni mixlab qo'yasizlar, akalar. Quloqlari toshda. Zot yo'nalishga. Mana zot yo'nalishiga yaxshi qo'ylar ekan, mana. Ko'raverasizlar bemalol. Do'stlarimizda jicha charchovi bor. Mana kechqurun tushdi, charchovi chiqqan, albatta chiqishgan. Kechqurun keldi bular, ha? Ha. Do'stim, bu yerda son nechta bulardi? Bu yerda 50 ta sarig'i bor. 50 dona. 50 dona. Bu tomonda qorasi bor. 30. Qoralar bor ekan bu yerda mana. O'q soni bir 100 taga yaqin qo'y bor. 100 taga. Qo'chqorlar. 100 dona, 100 bosh qo'ylar bor ekan. Akalar, ukalar. Mana qo'ylar mana. Nima deyapti akalar bular? Qo'ylar basharasini o'zan quloq ko'raman. Hammasi ham. Quloq tashlashlar. Do'stim, buni yosh oyliklariga qanaqa endi? Buni yosh oyliklari oshna 7-8 oylikka beramiz. 7-8 oylik, ha? 8 oylik qo'ylar. 7-8 oylik ekan. Qo'ylar hammasi zo'r, xudo xohlasa. Puli ham yo'q edi. Mana sariq qo'ylar, qo'chqor izlab yurgan do'stlarga ulashib qo'yamiz. Dumba, osilgan dumbasi yo'q. Hammasi dumba. Ko'rasizlar bemalol mana. Har safar soliq qo'yyapti birodar. Aha. Juda ko'pchilik obunachilar qo'chqordan ham olib kel, qo'chqordan ham olib kel deganlar uchun olib keldim. Zakazga oshna. Qo'chqorlar. Mana akalar. O'yladi. Qo'chqor ishqibozlariga mana bugun qo'chqorlarni xudo xohlasa video qilamiz shakli qilib. Oshna mana shu o'zi eng kichkinasi. Lekin Qani? sifatini ko'rsatingda. Oh, Qo'yni qarang basharani. yuzini qarang, yuzini. Ularni ko'rsating. Qo'yni qarang. Aka, mana qaranglar. Oq yuz, oq Akalar, mana. quloq. Qo'yni qarang. Oh, o'ynab turibdi mana. Juda baland. Do'stim, buni bir tishlarini ko'rsatasizmi? Hammasi qo'z oshna mana. Bir ko'rsatib qo'ying. Qo'zi hali tish yorishga hali erta bahor tish Bo'ldi, bo'ldi. Ko'rishdi mana. Hamma standart bir xil ekan, bular, a? Bir xil hammasi. Bir pachka. 50 bosh dedingiz, a? 50 ta qo'ydi. 50 dona ekan. 50 dona ekan. Qorasi 30 ta oshna. Qorasi 30 ta ekan qo'rada. Yo'qsa, bemalol kimga kerak bo'lsa, qiziqqanlar bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar. Xudo xohlasa tishlarni bitib berishadi. Sovlig'i ham bor, bir 70 tacha bo'g'oz sovlig'imiz ham bor. Videoni oxirida qo'yib o'tib ketamiz, oshna bo'ladi. Bo'ldi, gap yo'q. Joningiz sog' bo'lsin mana. Sovliq qo'ylar ham bor ekan. Qo'chqor qidirib yurganlarga mana yaxshi varianti. Zotga Qanaqa qo'y qidirib yurgan? Qanaqa qo'y bo'lsa, mana. Qo'yib beramiz, oshna. O'sha qo'ydan bor. Bir qator mana ko'rsatib o'tamiz. Akalar, qo'ylarni mana ko'ringlar. Do'stim, endi videoni cho'zmaylik. Buni endi narxlarini aytib o'tasiz. Oshna qo'yni maqtamaymiz biz. Aha. To'g'risida nimaga? Qo'yni ko'rishdi, qo'ylar zo'r ekan. O'zini o'zi maqtaydigan jaytda keldi ular. Oshna bularni bir joyga olsa 5 million 300 mingdan qilib beraman. Ular 5,5, 6, 58 unaqa yo'q pul. 5 million 300 ming so'mdan bir joyga tanlab olasiz oshna. Qo'ylarni ko'rish olsin. 50 bosh 5 million 300 mingdan. Do'stim, endi bundan xayri bormi? Kichkinasi mana. Kichkinasi mana shu qo'ylar oshna. Mana qo'ylar. Tortsangiz chiqaveradi ichidan. Shunaqa tortsangiz, qidirsangiz chiqaveradi. Ana akalar. Uvarchilar. Mana qo'zini. Oh, dumbasini qarang buni. Mashalloh. Do'stim. Buni endi xayri bormi? Xayri bor, o'tib beraman. Bir joyga olishadigan bo'lsa, Menga qarang, endi buni pachaklash kerak yo'q. Pachaklash kerak yo'q. Bitta narx ayting, magazin narxi ayting. Shuni hammasi bir joyga ketsa, bitta magazin narxi ayting. Ha, bo'ladiganini ayting. Savdo qilib bir videoni ko'p nima qilmaylik. Hamma videoni ko'p qilyapsizlar. Asosi narxini tezroq ayt deb nima Shunday. qilishyapti. Kommentariyalarda o'qiyapti. Oshna bir joyga olsin 5 million so'mdan olsin. Mana akalar, 5 milliondan bir joyga bo'lsa, Mana shu qo'yam shu 50 bosh. Mana shu qo'ylarni shuni qulog'ini metrga o'lchasangiz 20 chiqaveradi. Xotirjam quloq ko'ryapsiz. Oh. Mana. Bunaqa qo'ydi valla qog'ozga sotyapti, to'g'risi. Bu yerda qog'ozga emas, bu yerda so'mga. Quloq qarang oshna. Standart akalar. Bir xil ekan qo'ylar. Standart hamma. Hammasi bir xil, ha. Bu yerda katta kichik yo'q ekan. Kichkinasi yo'q, bu yerda kichkinasi ko'ringani yo'q. Hammasi bir xilda akalar. Bemalol ko'raverasizlar. Yo'qsa aloqa chiqarasizlar. Charchoq xolos oshna qo'ylar. Ishlov qilinmagan boshqa hali ishlov o'tib ichi chiqib ovqat yegan yo'q oshna bu qo'y. Hali charchog'i chiqqan yo'q ekanda bularda. Do'stim, endi доставка larimiz qayergacha? Доставка si Toshkentgacha. Toshkentgacha, Toshkentgacha бесплатный доставка. Ha, kelishilgan holatda доставка ishlarim bitadi oshna доставка sini o'ylashmasin. Доставка ni qilib beramiz oshna. Bo'ldi, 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 oshnami. Do'stim, ha, bularni qo'zi dedingiz. Bo'yini so'rash esdan chiqibdi, shu bo'yini ham aytib ketasiz. Bo'yini aytdim, oshna bu eng kichkinasi 75 ga. Eng kichkinasi. Eng kichkinasi 75, ha? Eng kattasi 85 gacha. 85. Eng kattasi 85, kichkinasi Oshna 80 ga olishsin. 80 ga olishaveradi, ha? 80 ga olsin. Mana eng kichkina qo'zi oshna. Mana shular 75 80 chiqaveradi. Qo'zilarga qarang. Oh. Mana shular kichkina. Endi monolarni ko'rsa 85 chiqadi-da mana shu qo'chqorlar. Mana. Mana 85 xotirjam chiqadi mana shu qo'chqorlar. Endi monolar to'g'ri 75 mana oldinda farqiga boradi-da qo'ydi mana. To'ppa to'g'ri, ha. Почти oshna почти bir xil. 80 ga olishsin. Почти bir xil ekan. Qo'ylarimiz почти bir xil ekan. Bemalol ko'rasizlar. Yo'qsa aloqa chiqarasizlar. Kelib ko'ramiz deyishsa, aloqasi tashlab berasiz, ha? Tashlab beraman. Undaqalari bor oshna ichida. Zot yo'nalishga so'rabsa ana qo'ydi. Mana zotga akalar, ukalar, oq yuz. Tumshuq oq quloq oshna mana. Mana oyoq qo'llari mana. Xudo xolasa yeb ichishga bir hafta garantiya. Bir haftasi namog'i bor. Yemasa, ichmasa, nuqsoni bo'lsa o'zimizga tan. Bu bir haftadan keyin chiqadi buni nimasi oshna. Mana bir haftaga garantiyasi bor. Bir haftaga Доставка lar Toshkentgacha. Kelishilgan holat. Bo'ylari mana 80 dan olaver ekansizlar, akalar, ukalar, qo'chqorlar mana. Qirg'izistonda qo'ylari mana qulog'ida baldag'i bor, mana штрих kodlari bor, mana. Real o'ynab turgan qo'ylar, hammasi bir xilda. Narxi 5 million so'm ekan akalar. Akalar, endi bizda ikkinchi partiyaga o'tamiz endi. Akalar, ukalar, mana bizda ikkinchi partiya. Hammasi mana bo'g'oz qo'ylar ekan. Bo'g'oz qilib yurganlarga yaxshi varianti mana. Bemalol ko'rasizlar. Yuzlari oq, oq yuz mana. Hammasi qorin solgan. Xudo xohlasa bular, do'stim, bular hammasi 100% bo'g'oz, a? 100% bo'g'oz. 100% bo'g'oz. Qo'ylarni hammasini yelim mana. Mana yelim bor, yelim solgan. Qorni bor, o'zi ko'rinib turibdi. Qo'ylar qora solyapti-yu. Mana Qo'ylarni qarang oshna. qo'ylar turidan bor ekan. Bemalol ko'rasizlar. Bo'g'oz qo'y qadab yurgan do'stlarga ulashib qo'yasizlar bu videoda. Soni 35 ta oshna bu. Soni 35 ta. Soni 35 ta. Yoshliklari qanaqa do'stim buni tishlari? Buni tishlari oshna 4 tishligi ham bor. Aha. 4 tishligi unaqa ko'p emas. Masalan, hamma telefon 4 tishdan telefon chiqarib endi 4 tish chiqsa oshna o'sha yerda bir 7 ta yo bo'lmasa 5 ta chiqadi. Aha. Men o'zim ko'rdim, 5 tasini ko'rdim. Qolgani 4 ta, 6 ta, 8 ta. Aksariyat 6 tish bilan 8 tish oshna. Buni 4 tish yosh qo'y deb maqtamaymiz oshna. Narxi ham shunaqa. Lekin birorta tishi maydalagan, tishi karkilib ketgani yo'q. Tishi butun. Hammasi tishi butun. Hammasi tishi butun. 8 tadan bir nima ko'rsatavering, qo'ylarni yelinlarni ko'rsating. Akalar, Hammasi to'q bo'g'oz. Akalar, bemalol ko'rasizlar. Do'stim, so'z isboti mana bitta ikkita ko'rsatasizmi endi? Ko'rsataman. Xohlagan qo'ylarni olib chiqib ko'rsatishga olib ko'rsataman. Qo'lga kirganda ushlang bitta. Mana akalar, ukalar. 4 kishi oshna mana 4 shu kishi mana. Mana shu qo'yda Bo'ldi, yoshi ko'rindi, katta ko'rindi. ko'rinadi mana shu qo'y. Ko'rindi. Yana bitta ushlang. Bitta ushlang. Mana shu juda katta ekan, a? Mana shu qo'y katta qo'y ekan. Mana 6 tishga chiqaryapti ekan bu qo'y. 6 ta ekan do'stlar. Qo'yni ham ko'ring. Ko'rasizlar bemalol. Do'stlar, mana Hammasini tishi bitta. bo'ldi, ko'rindi. Suyaklari uzun. Ha. Do'stim, buni bo'ylari necha edi buni? Buni oshna 85 bo'ylar. 85, ha? 85 plyusga olish olsa 85. 85 plyus qolar ekansizlar do'stlar. Plyus minusi bor, bitta yarimta minusi ham chiqadi, 80ligi ham bor, lekin ko'p 85 bo'ylar. Hammasi o'zi bir xil standart ekan mana. Mana bo'ylar Eng kichkinasi mana shu. Mana kattasini o'sha ko'rsatyapmiz, kichkinasidan ham o'sha ko'rsataylik. Endi qo'ydim uni yelinni ko'rsin. Naqd bo'g'oz ko'ryapsizmi? Ha, oyog'ini bir tushiringda. Do'stlar, mana ko'ringlar, qornini qaranglar mana. Mana hammasi 100%. Bosilyapti. Bo'g'oz bular mana. Yelim solgan. Mana qo'ylar qarang. Bitta kichkina, bitta kichkina, bitta kattasidan ushlab chiqqaningizda mana tish butun jonivor. Mana hammasini tishi. Xudo xohlasa bular do'stim sog'lom bular ha. Bir hafta oshna. Bir hafta garantiyasi bor yeb ichishiga. Ha? Qo'yda aytyapman, maqtamaylik, qo'ylar o'zini o'zi maqtasin oshna. Samiklarni aytyapman, narxi qo'ydi. Qo'ydi ha. Narxida. Qo'ydi endi ko'rdik. Endi do'stim. Do'stim. Ha, video cho'zilib ketmasin video. Narxlarni ayting endi. Bu narx 10 dollar oshna. Bunaqasi bir marta ularni qaytib bo'lmaydi bunaqa narx. Ayting ular Nimaga narxini. desangiz, hamma bu video tushgandan keyin boshqa videolarni ham ko'rib turib, keyin telefon qilishadi. Solishtirishadi. Solishtirib turib, keyin telefon qilishadi. Buni biz o'zimiz ham chiqaryapmiz, o'zimiz ko'rib turibmiz ham oshna qo'ylar ko'rsatildi. Hamma chiqaryapti oshna, hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. 5 million, 5,5 million chiqaryapti bunaqa qo'ylar. Aha. 4 million 800 ming so'mdan olsin. 4 million 800 mingdan mana 800 ming. Akalar. Endi Pashka qo'y mana. Tanlab olishga ham 4 million 800. Tanlab olishga ham 4 million 800 ming ekan. Tanlab olishga ham to'rttasi bittasi emas. Bitta olsa ham 4 million 800 mingdan. Tanlab olish ham hammasini shunday. olsa ham. Bu farqi yo'q. Shunda kelib oyog'idan tortib yoqqan olib chiqadi. Mana akalar. Zo'r aksiya bo'ldi desa ham bo'laveradi mana. Do'stim, bir kishi kelib, misol qo'lingizda ushlab hammasi bir joyga so'rashsa, o'tib beradigan joylar bormi do'stim? O'tib berasizmi? Oshna hamma narsani xayri bor, hamma narsani sunnatiga o'tib beradigan joyi bor oshna. O'tib berasiz, ha? Nechtagacha tanlab olishda o'tib berasiz bo'pti mana. Oshna bittasini so'rasa ham o'tib beraman oshna. Bizda aytyapman-ku. Yo'q. Hammasi ham bitta. Misol Bitta olsa. bir 10 ta olishdi. Misol siz hozir bitta narx aytyapsiz. Undan ham tushib berasizmi axir? Tushib beraman oshna. Qancha ko'p olishsa, короче, tushib beraverasiz. O'shancha qo'y tushaveradi. Qo'yni soni ko'paygan sari ag'dan minus bo'lib kelaveradi oshna. Do'stim, mana biz hozir syomka qilyapmiz. Bitta narx ayting, misol kelishsa, olishsa, misol 10 ta olishsin, yo bo'lmasa hammasini olishsin. Bitta narx ayting, shu videoga tushib qolsin, shunga qarab kelishsin shular ham. Oshna yo bo'lmasa bitta narx. Bitta narx, magazin narx ayting, ha. Bitta narx. Xohlasa kelgandan keyin ham o'sha narx, videoda chiqarib yubor deganlarda ham o'sha narx bilan. Omala kamiga so'rashmasin, o'zi so'ramaydan qilib narx qo'yib qo'yaman. 4,5 milliondan bitta joyga. Mana akalar, 4,5 milliondan bo'g'oz qo'y hech qayerda bermaydi akalar, Nima mana. qo'yni Qirg'izda ham bermaydi 4,5. 4,5 milliondan mana. Arzon keldi bizga, arzon sotilsin. O'zi asli Bo'g'oz qo'y mana. Arzon kelgan qo'y arzon sotiladi oshna. To'g'risi. 4,5 Akalar, milliondan ukalar. Eng qizig'i oshna yana bitta anaqasi bor, o'sha gap gap. Bitta olishsa ham, hammasini olishsa ham 4,5 milliondan tanlab olish olsin. Sog' bo'ling mana. Bemalol ko'ryapsizlar. O'zi ko'rsatadi. Просто kanal yangi. Kanal yangi. Rivojlanish uchun bu haligi unga emas. Bor aka degandan keyin lavuz ketadi oshna. Bunaqasi faqat Baraka kanalida bo'ladi do'stlar mana. Obuna bo'lib bitta Obuna, ha, like bosib qo'yasizlar. Bundan ham arzondan chiqarib turamiz. Ana akalar. Xudo xohlasa akalar, videoda kamchiliklar bo'lsa, uzr. Ketkazgan vaqtlaringga rozi bo'lib qo'yasizlar. Hamma chorasiga baraka. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr do'stlar.